بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Aziz birodarlar, sizlar bilan biz Shayxul Islom Muhammad ibn Abdul Vahhobni islomni buzib tashlaydigan amallar haqidagi kitobidan dars qilishlikni davom ettiramiz. Bugun Alloh subhanahu va taoloning izni bilan shu islomni buzib tashlaydigan amallarning 6-tasi haqida so'z yuritamiz. Aziz birodarlar, bugungi o'rganadigan darsimiz ham avvalgilar qatorida juda ham muhimdir. Chunki inson o'zini Robbul alaminni diniga mansubman deb musulmonman degandan keyin va Rasululloh sallallohu alayhi va sallam meni payg'ambarim, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlari meni yo'lim deb e'tiqod qilgan inson bo'lgandan keyin hamma a'zolarini shu Alloh subhanahu va taoloning diniga muvofiq qilishlik kerak. O'tgan darslarimizda biz bayon qilib o'tdikki, islom shunday bir daqiq dinidirki, og'izdan chiqayotgan gaplarga, tashqi a'zolar bilan qilayotgan amallarga va qalbingizdan o'tkazayotgan narsalarga ham juda bir e'tibor qaratadi. Qachon inson shu tilini tashqi a'zolarini va qalbini bir xil qilib olib, islomga muvofiq tarzda qilib olgandan keyin haqiqiy musulmon deb ataladi. Qachon endi inson qalbi kufr bo'lib, amallari musulmon bo'lganda uni munofiq deb ataladi. Qachon inson qalbi haqiqiy iymonga to'la bo'lib, lekin amallarida fisq amallarni qiladigan bo'lsa, uni fosiq deb ataladi. Endi shunday bir amallari borki, biz mana 5 ta amalni o'rganib o'tdik, bugun 6-tasiga yetdik birodarlar. Shunday bir so'z yoki bir amal yoki bir e'tiqod o'rinlari borki, inson shuni qilishligi bilan islom doirasidan chiqib ketadi. Inson bir gapni gapirishligi bilan islom doirasidan chiqib ketadi. Inson bir amalni qilishligi bilan islom doirasidan chiqib ketadi birodarlar. Bugungi darsimiz ham shu narsalarga taalluqlidir. Hozirgi kunda islom dushmanlari musulmonlarni diyorlarini bosib olib ularni xohlagan kofirlar xohlagan aqidada yashashlikka majbur qilishyapti. Agar kofirlar xohlagan aqidadan bir g'arib chiqadigan bo'lsa, u insonni hibs qilib, u insonni har xil azoblarga qo'yib, u insonni eng adashgan to'g'ri yo'ldan chiqib ketgan insonlar qatoriga solib qo'yildi. Ammo lekin Alloh subhanahu va taoloni haqiqiy buyruqlarini Robbim Alloh deb va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni shariatiga to'liq ergashgan insonlar bu kofirlarning qilayotgan aqidaviy hujumlariga e'tibor berishmaydi. Chunki bu aqidani mustahkam olib olgan inson ulardan hech ham ta'sirlanmaydi. Bu aqidada yashayotgan inson bu kofirlarning yashab turgan aqidalarini, yashab turgan hayotlarini eng xorlik va eng jirkanch hayot deb e'tiqod qiladi. Lekin hozirgi kunimizda juda ham bir ko'p musulmonman deb o'zini da'vo qiladigan insonlar shu kofirlarning hiyla-yunayringlarini tuzoqlariga tushib qoldilar. Islomni buzib tashlaydigan amallar nima? Islomga kirgizadigan amallar nima? Haqiqiy mu'min qanday bo'ladi? Haqiqiy kofir qanday bo'ladi? Buni farqlay olmay qoldi. O'zini millati qanday nimani ustida jamlansa, shu mujtamoani musulmon jamiyati
deb ataydigan, o'zini kofirlar tuzib bergan kartalariga asoslangan Qirg'iziston, O'zbekiston, Tojikiston deb kofirlar bo'lib bergandan keyin shu bo'lib bergan hayot orqali aqida qilib shu Qirg'izistonlik uning birodari, O'zbekistonlik uning birodari emas degan aqidaga kelib qoldi. O'zlarini bir qadam jonidagi musulmon birodarlariga kelayotgan zulmlarini bu bizni davlat emas, bizni Qirg'iziston yoki O'zbekiston yoki Tojikiston davlatimiz tinch islomga ijozat berilgan islom bu bizda kengchilik, namozga ruxsat, boshqa narsalarga ruxsat. Endi biz nimaga bularga qarshi chiqamiz deb turib, har xil dunyo qarashlari buzilib ketgan insonlar bizga xitob qilib qolishliklari mumkin. Yo'q, islom shunday dinidirki, biror bir kofirlar chizib bergan kartani qabul qilmaydi. Bizni aqidamiz shunday aqidaki, la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh degandan keyin inson shu dinga kiradi va shu dinga amal qilgandan keyin bizni birodarimiz bo'ladi. Agarchi u inson mashriqda bo'lsin, biz mag'ribda bo'lsak ham. Hozirgi kunda butun dunyoda musulmonlarga aziyatlar yetib, musulmonlarga hujumlar uyushtirilib turgan paytda o'zlarini islomga mansubman degan insonlar kofirlarning tuzumlariga rozi bo'lib, ularning aqidalariga rozi bo'lib, ular chizib bergan yo'llarga rozi bo'lib, o'zlarini diyorlarida, farzandlari bilan uylarida xotirjam o'tirayotgan musulmonlarning iymonlari xatarda birodarlar. Bular shunday musulmonlarki, kofirlarning qilayotgan hujumlariga o'zlari turib, o'zlari shunday kofirlarning qatorida ularning quvvatlarini kuchaytirib, ularga har xil naloglar to'lab, ularga har xil poralar berib yashab, musulmonlarning qatl bo'lishligini tomosha qilib turgan insonlardir ular. Mana bunday insonlar kofirlarni musulmonlar tarafiga aqidaviy qilgan hujumlariga mag'lub bo'lgan insonlar deb ataymiz. Ular nafs havolarini, shayton yo'lini chiroyli ko'rib, islomni tashlab qo'ygan insonlar deb ataymiz biz. Shu insonlar endi shu kamchiliklarini tan olib, biz shunday kofirlarning talabida xor bo'lib yashayapmiz deb tan olishlari kerak edi o'zi. Yo'q, lekin shunday insonlar borki, u aqidalarini, o'zlari yashab turgan aqidalarini, hayotlarini eng to'g'ri hayot Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning minhajidagi hayot deb turib, islomga o'zi bilmagan holatda bir islomni tashkil uryapti. Islom ular yashayotgan hayotdan tosh bo'lgan hayot. Islom tanalari o'tda kuydirilib, yo'q oqib suyaklari chiqib qolsa ham kufrga rozi bo'lmaslikni o'rgatgan bizga. Islom qattiq issiqda cho'lda yotkizib qo'yib, ustida katta xarsang toshni qo'yib, kufrda ya rozi bo'ldi ta'ham ahadun ahad, Alloh yagonadir, Alloh yagonadir degan narsalarni o'rgatib dib turishlikni, sobit turishlikni o'rgatgandir bizga. Islom o'zlarini diyorlari, tug'ilib o'sgan yurtlarini tashlab, islom hayotiga ko'chib, islomga ruxsat berilgan joylarga ko'chib yashashlikni o'rgatgan dindir bizga. Islom har qancha dinga qarshi kurash bo'tursa ham, sobit turib, dinidan qaytmaysan, Alloh yagonadir deb turishlikni o'rgatgan dindir. Lekin hozirgi kundagi o'zlarini musulmonman deb kufrga rozi bo'lib, ularni yurtlarida yashab, endi bu biz to'g'ri yo'ldamiz deyotgan insonlar bilib qo'ysinlarki, islom shaniga dog' tushirayotgan insonlar. Islom bunday aqidani o'rgatmaydi birodarlar. Islom unday xorlikni o'rgatmaydi. Islom xorlikdan izzatga olib chiqadigan din.
Bugün şu kafirlerini akidevi hücumlarına şüp kalıyken veya ki şüp koyan insanlardan çok kadar sadır bu kaladiyen amel hakkında söz edilendir. Zekigin bu insanlar özlerine Müslüman mendip dava kılıçlikleri bilendirge bana bu amellerini kılıçlığı bilendirge indi ular İslam'dan çıkıp gider. Ular Müslüman mert, ular kafirler deyip atayımız indi. Özlerine her kança çıraylık isimler bilen isimlemedin. Yok ki çıraylık körünüşler bilen körsetmesin. Yok ki ahlakı çıraylık bulup da hem bir çıraylık halette gebredigen bulmasın. Eğer bunu bu biz İslam'ını bizim teşleyigen amellerini sana bu yaptık. Şunların birer birerge çıkıp buladigen bulsa ular kafirler bulan. Bugün bana İslam'ını bizim teşleyigen amellerinin altıncısı hakkında söz yürütemiz. Şeyh rahimahullah merhamet kılıp ayterdi ki من استهزأ بشيء من دين الرسول صلى الله عليه وسلم أو ثواب الله أو عقابه كفر كمك الله سبحانه وتعالى طرف دن جنة الجن رسول صلى الله عليه وسلم من دين دن يول دن برار بغن أسان مسحرة لديان بسا جاكي الله سبحانه وتعالى مؤمن لديه برديان ثوابه yoki kofirlarga beradigan jazosi haqidagi biror bir narsalarni masxara qiladigan bo'lsa, u inson kofir bo'ladi. Birodarlar, bu kalimani juda ham bir beetiborlik bilan qabul qilmaslik kerak. Kofir bo'ladi degan kalima agar mu'min bo'ladigan bo'lsa, insonning qalbini larzaga solishi kerak. Kofir bo'ladi degan so'z islomdan chiqib ama bu necet bugün, Yahud ve Nasara bugün, yok ki Mecusi, Butperest bugün, yok ki Allah yok deydiğin. Kafirlerinin katarıya utup kaladı diye. Çünkü yeryüzü de iki de din var. İslam dini var, kafirlerinin dini var. İslam dininden çıkanlar deyin, evde onların isimleri, dünyadaki hükümleri türlüce buluştu gibilendirge, lekin cehennemde bir tecaüge cemlenişerdi, cehennemde cemlenişer. Şu kafir buladı deyin sözü etibar göreli. Evde Resul sallallahu aleyhi ve sellem'nin dininden biraz bir nefsinin mekharekte. Yani biraz bir nefse, biraderler Resulullah'ın o'tgan darsda yomon ko'rishlik haqida so'z yuritdik, barchasi emas, biror bir narsani yomon ko'rishlikda gapirib o'tdik. Bugun ham xuddi shunday. Rasul sallallohu alayhi va sallamning to'liq dinini masxara qilishlikni gapirilmayapti bu yerda. Bu yerda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam olib kelgan yo'lning biror bir narsasini masxara qilinadigan bo'lsa, u xoh vojib amal bo'lsin, xoh sunnat amal bo'lsin, endi bu masxara, buni pastga urib masxara qilishlik kechirib, mana bu yo'lga kiradigan bo'lsa inson kofir bo'ladi. Endi buni misollari juda ham ko'p. Qaysi amal shariatdan bo'lsin, masxara qilindimi, masxara qiluvchi kofir bo'ladi. Bu soqol bo'lsin, misvak bo'lsin, hijob bo'lsin, jihod amali bo'lsin, haj amali bo'lsin, roza amali bo'lsin, zakot amali bo'lsin. Qaysi amal bo'lsin birodarlar. Endi masxara qilinyaptimi? Shariat masxara qilinyaptimi? Endi u masxara qiluvchi islom doirasida emas. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnati masxara qilinyaptimi? Hozirgi bizning diyorlarda ba'zi bir mazhab parast bo'lgan insonlar tarafidan juda ham ko'p sodir bo'lib qoladigan amallarning yana biri o'zidan boshqasini mazhabidagi bo'lgan amalni masxara qilishlik juda ham intishor bo'lib tarqab ketgan. U boshqa mazhabdagi amallar ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qilgan amal edi-ku. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sunnatlarida, hayotlarida ko'rsatib bergan amaldan biri edi-ku. Bo'lib ham salaf ulamolar buni sunnat amal, bunga ergashishlik sunnat deb turib bayon qilgandan keyin endi mazhabiga mutaassiblik turib boshqa mazhabdagi sunnat amalni
Misol qilib aytganda, rasul iyadayn namozda qo'lni ko'tarishlik yoki aminni jahri aytishlik yoki qo'lni ko'krakka qo'yishlik yoki tashahhudda sababa ishorani ko'tarib turishlik hozirgi bizi diyorlarda tarqalib ketgan amallar. Mana bu amallarning birortasini mazhara qilgan inson kofir bo'ladi. Bu dindanligini bilib turib, bu islomdan ekanligini bilib turib, bu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnati ekanligini bilib turib, endi mazhabiga mutaassiblik qilib turib, shu amallarni mazhara qilayotgan bo'lsa, endi u inson ertalabdan kechgacha namoz o'qimaydimi? Olim deb o'zini atavomaydimi? Endi bu inson kofir bo'ladi, birodarlar. Kofir bo'lgandan keyin endi biz kofir bo'ladi deb turib, shunday qo'yaverishligimiz kerak emas-da. Endi kofir bo'lgandan keyin u insonga kofirga qilinadigan muomalani qilishlik kerak. U inson salomga arzimaydi, salom bermaslik kerak. U inson agar namozni imomlikka o'tib qoladigan bo'lsa, unga iqtido qilishlik joiz bo'lmaydi, chunki imom musulmon bo'lishlik kerak. Iqtido qilishlikning sharti musulmon bo'lishligi kerak, birodarlar. Ha. Endi bu dinimiz juda ham taqiq ekanligini yana ham tushunishligimiz kerak bo'lyapti. Bu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning dinidan biror birini mazhara qilishlik haqida. Endi Allohning savobini yoki Allohning iqobini mazhara qilishlik, oxiratda mu'minlarga jannat beriladimi deb turib mazhara qilib, yoki biz kofir bo'lsak jahannamga tashlaydimi deb turib mazhara qilayotgan insonlarning kufri de shakshul hayot. Ular kofirlar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning davrida yoki avvalgi payg'ambarlarning davrida ham kofirlar doim islom ahlini mazhara qilib degan. Alloh subhanahu va taolo Qur'onda innal lazina ajramu kanu minal lazina amanu yadhakun. Mujrim bo'lib kofir bo'lib yurgan insonlar Allohga iymon keltirgan insonlarning ustilaridan kuladilar deyapti. U kofirlarning amali, birodarlar. Yana Alloh subhanahu va taolo payg'ambarlarni zikr qilib aytibdiki, "Va laqad tuhdi'a bi rusulin min qablik." Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga rasman maqharalar kuchayib turgan paytda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga tahkim berishlik uchun sizdan oldingilarni ham sizdan oldingi o'tgan payg'ambarlarni ham mazhara qilingan. Payg'ambar alayhisalomning yo'liga ergashmagan, rasullarning yo'liga ergashmagan kofirlar doim musulmonlarning mazhara qilib keladi. Endi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning davrida bir voqea sodir bo'ldi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam barcha musulmonlarni Rumga qarshi Tabuk jangiga chiqishlikka buyurganlaridan keyin Tabuk jangiga chiqib ketayotgan musulmonlarning ichida ba'zi bir munofiq insonlar ham bor edi. Shu munofiq insonlar o'zlarini mu'minman deb ko'rsatishardi, lekin qalbida kufrni yashirishardi. Qur'onda bu munofiq kishilarni juda ko'p o'rinlarda sifatlarini sifatlab turib, va iza laqul ladina amanu qalu amanna. Agar ular iymon keltirgan insonlarni yo'li qilsa, iymon keltirganmiz deyishadi. Va iza qalu ila shayatinihim. Endi agar ular o'zlarini shaytonlarida xola qolib qoladigan bo'lsa, o'zlariga o'xshagan munofiq insonlar bilan xola qolgan paytda innama nahnu mustahzi'un. Biz ularni mazhara qilyapmiz. Biz ularni mazhara qilib, ularga qo'shilib, o'zimizni imonimizni zohir qilib, ularni aldab kalaka qilib yuribmiz deyshadi. Bu payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning davridagi munofiqlarning sifatlari. Shunday munofiqlar Tabuk jangidan oldin
Bir sözünü gapirishdi. O söz şunday sözü dedi. Rasul sallallahu aleyhi ve sellem'ni ve ashablarını mazhara qilishligidi. Ular aytadiki, biz Rasulullohni qatl qilib, ashablarini qatl qilib aytadiki, biz mana bu dasturxonda bizda tutib ketganda dasturxonda to'rida ovqatga bir rag'batlik va chinda yolg'onchiroq va dushmanga yo'liqqanda qo'qqoqroq mana bulardan bizda ko'ra shunday insonlarni ko'rmadik deydi. Ya'ni Rasulullohni qasd qilib va ashablarini haqiqiy mu'minlarni qasd qilib mashara qilishyapti. Biz ovqatga rag'batliroq va tilda ya'ni gapirishlikda yolg'onchiroq va jangda eng qo'qqoqroq mana bulardan da ko'ra shunday insonlarni ko'rmadik deb Rasululloh va mu'minlarni qasd qilishdi. Shunda Alloh subhanahu va taolo ularni gapirib turgan gaplarni ham biluvchi zot, ularning qalblarida yashirib turgan nifoqini ham biluvchi zot Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga oyat nozil qildi. Ularni kofir bo'lganligi haqida. Wala in sa'altahum la yaquluna innama kunna naqulu wa na'am. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Agar u munofiq bo'lib shu gapni aytgan kishilardan agar so'ralsa, ular biz gapga sho'ng'ib ketib hazillashib bilmasdan aytib qo'ydik deysan. Gapga sho'ng'ib bilmasdan aytib qo'ydik deb turib sizga aytishadi. Qul ayting ey Muhammad alayhissalom. Abillahi Alloh va uning oyati va uning rasuli sizlarga mashhara qilinib qoldimi? La ta'taziru uzr aytmanglar. Qod kafartum ba'da imanikum. Endi sizlar iymoningizdan keyin kofir bo'ldinglar. Ha, iymon keltirgandan keyin endi kofir bo'ldinglar. Tilda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning dinini biror bir narsasi mazhara qilib qo'ydimi, endi u inson kofir bo'ladi. Endi bu hazillashayotganidek, bilmaganidek degan bularning da'volari o'tmaydi. Tildan chiqdimi, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dinini tahqir qilishlik, mazhara qilishlik og'izdan chiqdimi yoki amalda ko'rsatildimi, endi bu inson kofir bo'ldi. Bu islom birodarlar. Mana bu yerda bugungi islomni buzib tashlaydigan 6-chi amal Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning dinidan biror bir narsani mashara qilishlik, Allohning savobidan yoki jazosidan bo'lgan oxiratni mashara qilishlik kufr ekanligi haqidagi darsimiz shu yerda kifoya qiladi. Subhanakallohumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant va astaghfiruka va atubu ilayk.